Kollektiv G'arb Putin'in Ukrayna bilan urushda tashabbusini qo'lga olish maqsadida taktik yadro quroldan foydalanish mumkinligidan xavotirlanmoqda. Bugun ushbu xavotirga sabab bo'layotgan asoslar haqida gaplashamiz. 27-sentyabr, seshanba kuni Politico nashri AQShning amaldagi va sobiq 5 nafar amaldori so'zlariga tayanib, AQSh va uning ittifoqchilari razvedka xizmatlari Ukraina hududida ehtimoliy yadro zarbaga tayyorgarlikni aniqlash maqsadida Rossiya ustidan kuzatuvni kuchaytirganini ma'lum qildi. Biz buni diqqat bilan kuzatyapmiz, dedi Rossiya yadroviy kuchlari haqidagi razvedka ma'lumotlariga ega bo'lgan Oq uy rasmiysi. Politico suhbatdoshiga ko'ra, kuzatuv havoda, koinotda va kiber makonda amalga oshiriladi. Shu bilan birga manbalar Rossiya shubhasiz Ukrainada strategik emas, balki taktik yadroviy qurollardan foydalanish imkoniyati ko'rib chiqayotgani bilan bog'liq qiyinchiliklarga ishora qilgan. Suhbatdoshlarning tushuntirishicha, Rossiya samolyotlarining aksariyati nafaqat oddiy raketalar, balki qit'alararo ballistik raketalar kabi strategiklardan ko'ra jang maydonida ko'proq aniq nishonga olishda foydalaniladigan kichikroq taktik yadro qurollari bilan jihozlanishi mumkin. Strategik raketalar jangovar navbatchilikka qo'yilayotgani yoki mashg'ulotlarga tayyorlanayotgani haqida aniq belgilar mavjud. Ammo bu taktik yadroviy qurollar bilan bog'liq emas. Bu shuni anglatadiki, agar Putin va uning qo'mondonlari o'zlari dunyo oldindan bilishni istamasa, Rossiya qo'shinlari oddiy o'q-dorilarni atom bombalariga almashtirganmi yoki yo'qmi, Qo'shma Shtatlar hech qachon bila olmasligi mumkin, degan Politico manbalari. AQSh va uning ittifoqchilari yerdagi rus bo'linmalarini kuzatish uchun tijorat sun'iy yo'ldoshlaridan foydalanadi. O'tgan hafta AQSh razvedka samolyotlari Rossiya gipertovushli raketalarini joylashtirgan Kaliningrad oblastini bir necha bor kuzatdi. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishidan so'ng Rossiya prezidenti Vladimir Putin hukumat amaldorlari va targ'ibotchilar Rossiyaga yadroviy hujum yoki tahdid bo'lgan taqdirda Rossiya yadro quroldan foydalanish mumkinligini bir necha bor ochiq aytdi. 21-sentyabr kuni Putin safarbarlik boshlanishi munosabati bilan xalqqa qilgan murojaatda Rossiya hukumati o'z hududlarini himoya qilish uchun ixtiyorida bo'lgan barcha vositalarni ishga solishga tayyorligini ta'kidlab, bu hazil emasligini bildirgandi. 27-sentyabr kuni o'zini o'zi mustaqil deb e'lon qilgan Donetsk va Lugansk xalq respublikalarida, shuningdek Ukrainani egallab olingan hududlarda Rossiyaga qo'shilish bo'yicha referendum yakunlandi. Ovoz berganlarning aksariyati Rossiya paras manbalariga ko'ra o'z hududlarini Rossiya tarkibiga kiritishni qo'llab-quvvatlagan. Bundan 5 kun avval Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev ushbu hududlar Rossiya tarkibiga qabul qilinganda, ular Rossiya qurolli kuchlari tomonidan himoya qilinishi va armiya istalganidan, shu jumladan strategik yadro qurollaridan foydalanishi mumkinligi haqida ogohlantirgan edi. Kun.uz bilan Rossiya-Ukraina urushiga aloqador voqealar rivojini kuzatib boring.